Assalomu alaykum qadrbaland qadrdonlar. Bugungi manzilimiz Olmazor tumani Taxtapul mo'sidan 100 metr ichkariga kirganda 700 ta yer maydoniga ega bo'lgan uchastkamiz bo'ladi. Eslatib o'tamiz qadrbaland qadrdonlar, uchastkamiz yer narxida sotilyapti. Endi esa men sizlarga obzorini qilib beraman. Qani ketdi. Okeylar, xonadonimizda 6 ta xona, bitta sanuzel, plus bitta oshxona va keng kattagina yashil hududi bor. Aziz obunachilar, agar sizlarga ham qulay va shinamgina uylar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning uy.uz realtorlik xizmatlari markazimizga murojaat qiling.